Kitob ma'naviyat xazinasi Toshkent shahar Olmazor tumanidagi 249-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida kitobxonlikka bag'ishlangan ma'naviy, ma'rifiy, madaniy tadbir aynan mana shu nom bilan nomlandi. Hamkasbimiz Faxriddin Samadov esa u yerda bo'lib, lavha tayyorlashdi va biz hozir uni e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Marhamat. Shu kunlarda respublikamizdagi barcha umumiy o'rta ta'lim maktablarida Xalq ta'lim vazirligi tomonidan e'lon qilingan kitob sovg'a qil va ma'naviyat ulash challenge davom etyapti. Unga asosan maktabning bitiruv sinf o'quvchilari, ota-onalar va jamoatchilik tashkilotlari tomonidan maktab kutubxonalariga badiiy adabiyotlar sovg'a qilinishi kerak. Biz kuzatgan tadbir ham xuddi shu mavzuda boshlandi. Dastlab Olmazor tumani hokimligi hamda shu maktabni 1998-yilda bitirgan sobiq o'quvchilar o'zlari tahsil olgan maktab fondiga turli kitoblarni taqdim etishar ekan, hayotda o'z o'rinlarini topishda o'qituvchilarning roli katta bo'lganligini alohida e'tirof etishdi. Shundan so'ng tadbirga mehmon sifatida taklif qilingan O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi, Tong yulduzi gazetasi ijodkorlari, O'zbekiston ilmiy texnika va tibbiyot hujjatlari milliy arxivi xodimlari, Toshkent shahar xalq ta'lim bosh boshqarmasi, Olmazor tumani xalq ta'lim bo'limi xodimlari navbat bilan so'z olib, kitob haqiqiy ma'naviy xazina, insoniyatning qalb gavhari, ayniqsa o'quvchilarning qalbida yuksak ma'naviyatni shakllantirishda kitob va kitobxonlikning ahamiyati katta ekanligini e'tirof etishdi. Bizda har yili kitobxonlar bayrami doirasida barcha umumta'lim maktablarimizda 5-sinf sinfdan 11-sinf sinflar o'rtasida kitob taqdimoti bo'lib o'tadi. Mana shunday tadbirlardan bugun 249-chi umumta'lim maktabimizda 8-11-sinf sinflar o'rtasida bo'lib o'tyapti. Bu tadbirdan maqsad o'quvchilarimizni yanada kitobga bo'lgan qiziqishini, o'zlarini sevib o'qigan asarlarni sahna ko'rinishlari namoyish etishyapti. Kitob sovg'a qil va ma'naviyat ulash chellengi davom etyapti. Bu ham barcha umumta'lim maktablarimizda o'tkazilmoqda. Yaqinda bizni Tong yulduzi gazetamizda Surxondaryodan bitta ayol keldi. U kishi o'zining ikkita farzandi bilan keldi. Bitta bolasi 8 yoshar ekan, bittasi esa 7-chi sinfda o'qir ekan. Va o'sha ayolni bir so'zi meni qiziqtirgani, mana shu qizcham Navoiy hazratlarining 32 g'azalini yoddan biladi deb aytdi. Biz unga hayron qoldik. Hali 8 yoshar qizaloq 32. Keyin o'g'lini Navoiy hazratlari Matku Tayr kitobini to'liq yod olgan deyapti. Keyin men hayron qolib onaga savol berdim. Siz kim bo'lib ishlaysiz o'zingiz desam, men o'zim tikuvchiman dedi. Lekin dedi, tikuvchilik bilan she'rlarni juda yaxshi ko'raman, ko'p kitoblarda o'qiyman. O'zim 100 ta g'azalni dedi Navoiy hazratlardan yoddan bilaman dedi. Shuning uchun bizni gazetamiz bolalarimizni rag'batlantirish uchun Tong yulduzida ijodkor o'quvchilarimizni birgina she'rini bitta yaxshi satri bo'lsa ham shuni olib gazetaga beramizki, o'shanda bir qiziqish, zavq uyg'onsin, she'riyatga bir qalbida bir narsa paydo bo'lsin degan ma'noda ko'proq shu farzandlarimizni ijodini gazetamizga, Respublika gazetasiga berib boramiz. Tadbir jarayonida mehmonlar kitobxonlikni avvalo oiladan boshlash va bu jarayonda ota-onalar farzandlariga o'rnak bo'lishi kerakligini aytishdi. O'z navbatida maktab o'quvchilari ham kitobxonlikka mehri baland ekanligini sahnada yod olgan she'rlari-yu o'qigan asarlar asosida sahnalashtirgan tomoshalar orqali ko'rsatib berishdi.